Bugun Muzdalifa jamoasi qalbidagi so'zlarni bir she'r misolida ifoda qilmoqchi. Ko'zimdan yoshlarim o'rmalab bir-bir, hali ketmasingdan kuyadi bag'ir, xayrlashish og'irdan og'ir, xayr oylar sultoni moh Ramazon. Qancha dilga soldingki orom, ko'rsatib bizlarga e'zoz ehtirom. Yaxshilik toatga qilgan eding rom, xayr oylar sultoni moh Ramazon. Bir yilda bir bora yo'qlagan oyim, qorinmas ko'nglimni to'qlagan oyim. Ko'rish nasib etsin yana iloyim, xayr oylar sultoni moh Ramazon. Qancha sinovlarga qildirding bardosh, qancha dardlarimga bo'lding-ku dardosh. Seni kuzatarda ko'zim to'la yosh, xayr oylar sultoni moh Ramazon. Gunohlar to'kildi xazon bargiday, tutgandek ro'zani bir kun qoldirmay, qanday sog'inmayin, qanday yig'lamay, xayr oylar sultoni moh Ramazon. Saharlik sururin kim topib berar, iftorlik huzurin kim topib berar? Har oyda sen bilan ko'rishkim kelar, xayr oylar sultoni moh Ramazon. Mana bir pasda Ramazon oyi ham o'z nihoyasiga yetmoqda, bizni tashlab ketmoqda. Qani endi aytingchi, Ramazon oyida nimani sog'inasiz u nimalarni qo'msaysiz? Albatta yozib qo'ying.